Qani qovura qolsa, mabitga tushib ketadi bu. Changan Deepal. Test drive tepaligiga. Uni olma, bu sharmanda bo'ladi. Endi BYD nima Son Plus chempionmi? Uni olmay qo'ya qoladi. BYD narxi tushib ketadi endi. Otam hayron unga. Balon ichi nimadir bo'lib qoldi. Mana O'sha yerda qoversa o'sha yerda. Mana baloni bor-ku. Aspalni ko'liydigan balon-da, bu mashinada xato. Mana BYD chempion. Ilojisini topishdi baribir. Orqamachasi chiqib ketyapti. Tepaligiga. Mana mashinani egasi mana bu. Anu mashinani ichida tug'ilgan odam, ichida o'tirgan odam. Aziz haydaymi normal.